Al. Damingni ol. I? Bu yerda tepadan qarasam, shaharda chiroyli qizlar ko'p ekan. Yo'q e. Shular bilan gaplashib yuravering bo'lmasam. Voy. Ey, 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 hazillashdimi? Voy, uy, uy. Siroj aka? Siroj aka, Siroj aka. Tema, tema, belim ketdi-yu. Nimaga o'zingizni tashladingiz? Jinniroqmisiz? Voy, ko'rdingmi? Isbotlayman dedim-ku. Isbotlashingiz shart emas edi, shundoq ham ishonar edim. Endi san uchun hamma narsaga tayyorman mana. Tashiyman deb o'ylaganim ham yo'q. Oyog'im sirpanib ketdi. A? A, yo'q, ko'tar, ko'tar, hech narsa, ketdik. Kerak edi shu sizga. Ko'tar, ey, palakat. Yaxshimisiz? Hech qayerga og'rimayaptimi? Kel, yordam ber. E, sevgingga o't tushsin. Men aytdimmi tashlang deb?